Mana, akajon, narsalaringiz. Mana bu сдача ngizga qurt. Bugundan boshlab O'zbekistonda qurt pul sifatida muomalaga kiritildi. Ha, Jamshid. Salom bergin kelmaydi. Qurting ko'payib qoldimi? Yo'q. Bilib qo'y, qurt qo'lni kiri. Bugun sanda bor, ertaga manda bor. Uzr, aka. Assalomu alaykum. Qurtni ketidan yugurib ko'zim ko'r bo'lib qolibdi, aka. Doktor, uni ahvoli qanday? Ahvoli og'ir. Doktor, xohlagan qurtingizni beraman. Og'zingizga siqqanicha beraman, faqat uni saqlab qoling, iltimos. Odamzod sog'lig'ini qurt bilan o'lchayapsanmi? Boring, chiqib keting. Kassaga to'lang qurtlarni. Najm aka, biz umuman birga bo'lolmay ekanmiz hayotda ham. Nega, aşkım? Mani uydagilar qurtdor oilaga erga berolmoqchilar. Qurtdor oilaga? Vafodorimsiz mani. Bo'ldi, tushundim. Sanga qurti bor bolalar yoqar ekanda, ha?